Menga nima kerak? Javob ber, do'stim. Balki zaru tillo, mashina, uymi? Yoki qasr, balki saroy istarsan? Menga yoqar faqat tabiat qo'yni. Bunda toza havo, bunda daraxtlar, chiroyli ko'rinur ko'zimga dunyo. Bunda namoyondir haqiqiy baxtlar, qo'shig'in kuylagay bulbuli go'yo. Gullar ham iforin sochgay bu yerda, mahv etsa arziydi har qanday kuyni. Darg'azab qalbingni eritar tezda, menga juda yoqar tabiat qo'yni. Ko'klamzor bog'lari, uzumzorlari, olma anorlari yashnatar ko'zni, komiljon dardini olgan onlari, shuning uchun yoqar tabiat qo'yni.